esinglarda bo'lsa, mana mana shu town house-larimizni reklama qilgan edi. 9ta qurilgan edi. Akalar bitta doni qolgan. Narxi ham sizlarni qiziqtira oladi. Hozir sizlar bilan birgalikda sharoitlarini hammasini ko'rib chiqamiz. Bu hovlisi bo'ladi o'zini. Mana 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi xonadan oxirisidagi 5-chisi qolgan. Ketdi ko'ramiz. Uyga kirib urishimiz studiya hol bilan boshlanmoqda. Televizor, bu yerda kichkina divanning zonasi bo'ladi. 2-chi qavatga chiqamiz. Endi bu yo tarafdan ko'radigan bo'lsak, stol zonasi bo'ladi. Oshxona, mebel, texnikalarni ko'ryapsizlar. Kir mashinalargacha hamma narsa yangi qo'yib qo'yilgan, hech kim yashamagan. Endi bu yo tarafdan bizning umumiy vanna xonasini, hojatxonalarni ko'ramiz va qo'shimcha bizda yana bitta dona xolodniy xona ham bor do'stlar. Endi ikkiga chiqamiz, ketdi. Yosh oila uchun menimcha zo'r variant bo'ladi. 2-chi qavatga chiqib ko'rish ko'rdinglar. Endi bu yerda bizani yana 2ta yotoqxonamiz bor. Birinchisi bu bolalarimiz uchun mo'ljallangan yotoqxona. Mebellar bilan, shkaflar bilan hamma narsasi tayyor holatda. Ikkinchisi mana ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz. Bu ham xuddi shunaqa. Kravatlari, garderoblari, hamma narsalari tayyor. Endi narxi necha pul ekan deysizlarmi? 84 ming dollar so'ralyapti. Bitta dona qolgan. Ulgurib qolinglar qadrdonlar. Tepasida kelib savdolashsanglar, yana kelishiladigan joylar bo'ladi. Yashnobod tumani, go'zal mahallada joylashgan.